Mol bozorda tarozi xizmati mana. Tarozi bu yerda ham bozorlarimizga anchagina rivojlandi. Demak, bozorlarimizga tarozi ham qo'yildi. Qo'y tarozi xizmati kimga kerak bo'lsa, mana shu raqamlarga demak telefon qilaverasizlar, mana shu akamiz raqamlari. Uylaringizdan borib xolasizlar, o'lchab ham beriladi. O'lchab qo'yiladi. Mollaringizni xolovchilar, o'lchovchilar bo'ladigan bo'lsa, qo'y taksi xizmatini berasizlar. Har bitta odamni uydan borib o'lchashi 10 ming so'm akamiz oladi. Taksi xizmatidan tashqari, yo'l kirovdan tashqari u yog'ini o'lchab olishingiz mumkin mana. Tarozi xizmati Jidom mol bozorida deyman. Qo'yiz mana uni yuqoriga joylashtirilgan mana uni tarozi yuqorisi. Mana. Qo'yiz mashinaga ildiriladi, olib boriladi, tamam. Mana telefon raqami akamiz. Qo'yiz, demak bu qala tomonga o'tdik. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Hafta kuniga chorshanba 2022 bugun 25 may kuni demak bugungi videoyimiz. Xo'sh, bu yerda bir 25 atrofiga kelib qoladigan boqishga tayyor, anchagina boqilgan, yana dalshi boqsa bo'ladigan buqalarimizdan. Narx qancha dedingiz? 11. Bozor qancha so'radi? 10 million 300 ming so'm. Demak, 10 million 300 ming so'm bozor narx bergan, berilmagan buqalarimizdan 4 so'm buqalarimizdan mana. Mana orqa qismini ko'rasiz. Bu yerda bir 25 atrofiga chiqib qoladi buqamiz demak. Bo'ladigan buqalarimiz. Bitta shumi yana bormi? Unisi qancha? Demak, keyingisini 1.5 million so'm narxda to'plaganmiz. Hozirga qarangan bu 2 santimetrga farq qiladi bunlar. Mana unisi. Lekin eti unga qarangan ancha yaxshiroq, semizroq. O'lchandimi shu boy bersa? O'lchandimi? Bu 310 kilo keldi. Bunisi? Bunisi o'lchanmagan. Demak, keyingisi 310 kilo mana bu shu boy bersa 310 kilo chiqdi mana unisi. Bormi telefon nomer? U boshqa nimaga qo'yib ketganda bo'lsa qoldiramiz. Bunis shart emas. 91lik. 923 1889 telefon qilasizlar, demak akamizga narxlari kelishtirib beriladi. Mana demak yirik buqamiz o'lchanibdi mana shu. Joy bes qolibsizlarmi? Qanchadan? 32 dan. 385 kilo. 382. 382 kilo. 32 ming so'mdan javob bersa o'lchandi. 25-28 atrofiga chiqib qoladi. To'qol buqalarimizdan. Xo'sh, demak keyingisi qunojimiz o'lchanadi mana. Eti yaxshiroq anchagina boqilgan qunojlarimizdan mana bu. Xo'sh, mana taroziga chiqdi. Mahsus. 310 kilo atrofiga chiqdi mana. 310 kilo. 9 million so'mdan olingan qunojlarimiz mana ular. Xo'sh, mana 309 kilo. 309 kilo mana qunojimiz mana. 9 million so'mga baraka bo'ldi. Hozir keyingisini ham o'lchaylar. Keyingisi bir ikki qorin, uch qorin, ikki qorin atrofiga tuqqan sigirlarimizdan mana bu. Mana. 327. 325. 328 kilo chiqdi. 28.5 kilo. Qo'sh, bu ham o'lchandan. Qo'sh, demak qo'sh qor o'lchilibdi. 38 ming so'mdan shu boy besiga. 65 kilo. 65 kilo chiqdi mana qo'sh qorimiz demak. Mana 38 ming so'mdan. Qanchaga baraka bo'ldi bu? 300 mingdan so'rayapti, hozir endi o'lchab ko'rmoqchi. Beraymi yo'qmi deb. 300 ming so'mdan, ha? Qunojin demak 300 ming so'mdan. 201 kilo. 231 kilo chiqdi yosh qunojin mana bu. Zasiyak. Galishdimi nima shunami? Ha, shu galish. Galishdim. Mana qunojinimiz o'lchandi mana bu. Xo'sh, demak keyingisi yosh buqachamiz o'lchanibdi mana bu. Buni ham shu yerga gaplashilmaydimi aka bu ham? Bu bir 20 atrofiga chiqib qoladi buqachamiz, yosh buqachalarimizdan. 217 kilo. 217 kilo. Mana 217 kilo, 218 kilo atrofiga chiqdi mana shu. Xo'sh, demak, keyingilari 9 million so'mdan narx aytilayotgan buqalarimiz mana bular.
yosh buqalarimizdan tarozini oldidan ancha uzoqroq ketdik. 9 million so'mdan narx aytilayotgan bu yubasi 1.25 atrofiga chiqib qoladigan buqalarimiz. Ikkalasi ham yosh buqalarimiz yemga tayyor ikkalasi ham bularni. Qanchadan so'radilar? 81'dan. 81'dan. 8 milyon 100 bin sömden bozor narx vergen demek. 8 milyon 100 bin sömden narx veriliyor. Verilmeyen bu kalarımızdan bile. Var mı telefon numaramız? 99'lik. 950. 77-83. Telefon kılıyoruz. 85 egen. Telefon kılıyoruz da narxları geliştirip veriladı. Demek ki yenge bu kalarımız. Yavaş bu kalarımız bile. İki atrofı kuru koşukka ki yemge oluna digen. Boyu bastı bir 20 atrofıga çıkıp oladigen. Bari 18 bir 20 atrofıga çıkıp oladigen. Kalarımız. Demek 6 milyon sum. 6 ildan dediniz mi? 6 milyon sumdan narx aytilibdi. Agamiz qanchagina ser o'p ulardan. Xo'sh, bari yerda ham bor, har xil variant mana. Xolasangiz shved, xolasangizda qora o'zimizni mesi parodalardan bular qizil cho'l parodalar. Qorachasi 5 million sum. Demak, qorachasi 5 million sum. 1.5 atrofiga. Shvedchi 7 million sum shved. Mana orqa qismini ko'rinishiga yetib olganda chorson shved paroda buqachalarimizdan. Taxminan 1 yoshardan o'tgan buqalarimiz. Bular ham 1.5 yosh atrofiga bu. Xo'sh, bozor qanchadan so'radi? 58-57 5 milyon 700 5 milyon 800 ming so'mdan bozor narx bergan demak, berdim. Yana pul bermayman, qoch. Xo'sh, shvetimizni ko'rinishi mana. Shvetimiz bularga qarangki, bu yubasi anchagina yirikroq bo'ladi. Buni qancha so'radilar shvet? 66. 6 milyon 600 ming so'm shvetga bozor narx bergan. Buni yemga tayyor desak ham bo'ladi. Olasizlar, sizlar yemga tashlaysizlar. Bularni 2 oydan kutish kerak. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? 90lik. 711. 0627 telefon qilib yurasizlar akamizga narxlari kelishtirib beriladi. Kimga buqalardan kerak bo'lsa, yosh buqachalarimizdan bu. Xo'sh, 2 oy sanglasizda keyin yem bo'lasizda tayyor bo'lib qoladi. Demak, keyingi buqachalarimiz 5 million so'mdan narx aytilayotgan buqachalarimiz. Bu yubasi 1.5 atrofiga chiqib qoladigan, 1 metrdan oshadi, 1.10 atrofiga chiqib qoladigan buqalarimiz ekan. Yosh buqachalarimizdan bu ikkalasi ham. Bozor qanchadan so'radi? 8.5. Demak, ikkalasiga 8.5 million so'm bozor narx bergan. Ikkalasiga 8.5 million so'm bozor narx bergan, demak, berilmagan yosh buqachalarimizdan. Bu 1.10. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Telefon nomer bormi? 90-chilik. 90-lik 710. 0561 telefon qilasizlar, demak, narxlari kelishtirib beriladi. Qanchaga bor aka bu? Sotildimi? Bu qanaqa parada bu? Qazoq. Oq bo'sh buqalarimizdan mana bu. Mana orqasidan ko'rinishi. Xo'sh, hozircha baraka bo'lmagan ekan. Bular qanchadan bo'ldi? Ha? Bu urib ko'tirib qanchadan aytyapsizlar? 42dan. 42dan 4 million 200 ming so'mdan narx aytilayotgan buqalarimiz. Video golopdan. Yosh buqachalarimizdan bularni to'ro atrofiga qurib qo'shakka keyin yemga olinadigan variant buqachalarimiz ikkalasi ham. Mana orqa qismini ko'rinishi. Buqachalarimiz yosh buqachalar. Xo'sh, cho'lga ketadigan buqachalarimizdan desak ham bo'ladi. Qanchadan so'radilar? Uchalasini, demak, mana uni 3-chisi, demak, 3 million 800 ming so'mdan bozor narx beryapti, demak, berilmagan. 1 yosh atrofidagi buqalarimiz bilan, 9 oylik 1 yosh atrofidagi buqalarimiz. Bormi telefon nomerimiz? 94-lik. 129-45-46. Telefon qilasizlar, demak, narxlari kelishtirib beriladi. Bular qanchadan bo'ldi, xo'jayin? 5 million so'mdan narx aytilayotgan bu yubasi 1.15 atrofiga chiqib qoladi. Hozir kelaga qarang, anchagina yirikroq bular. Bu yubasi talbalanroq bularni ikkalasini ham. Qancha so'raganlar qanchadan bo'ldi? 8 million. Ikkalasini 8 million so'm. Demak, ikkalasiga bozor 8 million so'm narx bergan, berilmagan buqachalarimiz mana orqa qismda ko'rinishi. Sal oriqroq bular. Etibadani tayyorlasa bo'ladi, salmi kepak bilan tayyorlasa bo'ladi buqachalarimizni. Xo'sh, to'roy atrofiga kutasizlar, to'roydan keyin yemga olinadigan variant ikkita buqachamiz bular. Yosh buqachalarimiz, lekin bo'ylari anchagina cho'ziq, oyoqlari anchagina darozroq. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? 94-lik. 129. 45-46. Telefon qilasizlar, narxlarni kelishtirib beriladi. Ikkita buqachamiz, yosh buqachalarimizdan. Xo'sh, demak, keyingilariga o'tib ketaveramiz. To'g'ri qanchadan bo'ldi? Hormang, assalomu alaykum. Xo'sh, xunojim bo'layman. Xunojim 3 million so'm. Buqachachi? Buqachani 52 deyman. 52, 5 million 200 ming so'm narx aytilayotgan buqachamiz. 3 million so'm narx aytilayotgan xunojimiz mana bu. Ikkalasini bo'yi bas sal 2 santimetrga razza qiladi. 1 metrdan sal oshadi. Bunisi 1.5. 1.10 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimiz. Mana orqa qismi ko'rinishi.
Bu kaçanı yetti yakışırak onu karagan. Bozor kança söyledi? Bu kaçanı kırı oldu. Bunun ucun ise? 24. 2 milyon tüyörüz mü isim bunun ucun? 46 mı? Köyüz, borun telefon numaranız? 99. 505. 0288 telefon klasına nakları geliştirip verirler. Çünkü makul bir şey. Bunun ucun bu rakamızda bu kaçaya bu. Yana bor mu? Bu rakamız uylarga. Top berilin aşağı gerek bize. Köyüz, demek. Kaçadan böyle bu kaçala? 4 milyon sundan narhatlı otgan 6 oylik 7 oylik atrofdagi buqalarimiz mana ularman. Yosh buqacharlarimiz 4 milyon sundan narhatlı otmoq ekalasi. Bozor qanchadan so'radi? 33 dan. 3 million 300 ming so'mdan. Xo'sh, 3 million 300 ming so'mdan bozor narx bergan, demak berilmagan. Bu qunojini buqacharlarimizning narxi qanchagina ko'tarildi? Tushildi sezon ekanligi uchun ularning narxi qanchagina ko'tarildi qunojini buqacharlarimiz. Bormi nomrimiz? Bor. Ayting. 4lik. 94lik. 543 780 780 telefon klasında demek narxları kelishtirib beriladi. Bu qachalar kimga kerak bo'lsa, bu qachalar narxlari mana. Xo'sh, yosh bu qachalarimizdan. Buni ojinlar qanchadan bo'ldi, to'g'ri? 6 million so'm, 6 million so'm, 3 million so'mdan. Demak, 3 million so'mdan 6 million so'm narxatli o'tgan ikkita yosh qunojinimiz. Bularni xo'sh, ish shoy atrofi kutasizlar, keyin at ko'rmoq qilsa ham bo'ladi, xohlovchilar olib buqaga urishsa ham bo'ladi bu qunojilarimiz. Bu ibasti 1 metrdan sal oshadigan 13-inchalarimiz. Bozor qanchadan so'radi? Bozor 20 metrdan so'radi. 2 million 700 ming so'mdan. Demak 2 million 700 ming so'mdan bozor narx bergan, demak berilmagan. Oyoqlarning uzunligi e'tibor qiling, nima? Oyoqlari anchagina uzunroq, sal oriqroq, aybi shu. Xo'sh, kavush qaytarib turibdi, sog'lom. Xo'sh, telefon nomeringiz bormi? Telefon yo'q, yo'q. Bozoringizni bersin, to'g'rimi, mayli. Bular qanchadan bo'ldi? 26. Buni o'zim ikkalasi ham? Ikkalasi ham qunoji. 2 million 600 ming so'mdan narx aytilayotgan qunojilarimiz mana. Xo'sh, yosh qunojilarimiz taxminan 6 oylik atrofidagi qunojilar bular. Bozor qanchadan so'radi? 21. 21. 2 million 100 ming so'mdan. Tushunami? 2 million 100 ming so'mdan. Bozor narx bergan 2 million 100 ming so'mdan. Bularni 6 oy, 5 oy atrofiga cho'lga yuborib, keyin uni tayyorlab olib kelasizlar. Tayyor bo'lib keladi 5 oy 6 oy atrofiga. 4 oymi, 5 oy atrofiga cho'lga yuborilsa tayyor bo'lib keladigan qunojilarimiz bular. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Telefon nomeri. Ayting. 93lik. 624. 93 91. Telefon qilaverasiz, kimga ma'qul bo'lsa, demak akamizga 2 ta. Yana bormi? Yo'q. Xo'sh, demak keyingi qunojilarimizga o'tib ketaveramiz. Qalay qunojilarni aralashtirib olamiz o'zi. Bozorimizga mo'l anchagina kamroq. Bular qanchadan bo'libdi, aka? 35 dan aytilishi aka. Xo'sh, demak 3,5 million so'mdan narx aytilayotgan qunojilarimiz 1 million atrofiga mana olasiz mana. Xo'sh, 1,8, 1,7 atrofiga chiqib qoladigan qunojilarimiz bular. Xo'sh, quyuq uy suyuqiga shuni aytilayotdimi, ola kattaroqmi? Quyuq uy suyuqiga. Bozor so'ragani qancha bo'ldi? 3 dan bo'ldi. 3 million so'mdan demak bozor narx bergan yosh qunojilarimizga demak berilmagan. Akamizga 5 ta. Oppa. Rahmat aka. Mana uni sanchagina yoshroq, orqasiga e'tibor qiling, orqachasi pichka ekan mana. Bu taxminan 4 oylik bormi? 4 oylik atrofiga qunojilarimiz. Bunisi. Bunisi onasini taydan toza ayirib kelingan. Bulari sal kattaroq, ularga qarang, yosh jihatdan 1-2 oyga farq qiladi bular. Qo'y, bormi telefon nomerimiz? Bor, bor. Ayting. 93. 93lik. 455. 455. 32-32 telefon klassida narxlari kelishtirib beriladi. Ana shunisi zo'r ekan mana. Bo'ladigan narsa. Bular qanchadan bo'ldi? To'g'ri, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qunojimi ikkalasi? Yo'q, bu qacha. Qizili bu qacha. Qancha bu qacha? 3 million 300 ming. Xo'sh, qunojim 3 million 300 ming so'm, bu qacha 2,5 million so'm narx aytilyapti mana. Bular taxminan 4 oylik atrofidagi, 3 oylik, 4 oylik atrofidagi qachalarimiz qunojinchalar. Tur qani. Tur. Turishi ham kelmadi buni. Mazza qilib uxlabdi-da charchagan. Bozor qancha so'radi? Bu qachani 2 million. 10-chanchi 28. 2 million 800 ming so'm 10-chaga, 2 million so'm bu qachaga bozor narx bergan demak, berilmagan. Ikkalasi ham bularni ham cho'lga uzatsa bo'ladi, tayyor uju bular. Cho'lga ketishgan. Chunki onasidan ayrilgan uju bular. Bormi telefon nomeringiz to'g'ri? Yo'q, telefon. Bozoringizni bersin. Xo'sh, bular demak, bu Xorov viloyat Jizzax tumanidan videoroliklarimizni yakunlaymiz. Video roliklarimiz ma'qul bo'lsa bitta-bitta like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar.